Assalomu alaykum Safira. Mana o'z natijalarimni bo'lishmoqchiman. Men sizni treninglaringizda, seminarlaringizda yoki retritlaringizda qatnasha olmaganman. Faqat audio video zapislaringizni eshitganman. Shuni o'zida ham juda katta natijalar sezganman o'zimda. Juda katta o'zgarishlar yaxshi tomonga sezganman. Qalbga yo'l seminaringizni eshitganimda shu o'tmishdagi bor alamlar, pushaymonliklar, xafagarchiliklarni kattakon yo'q qilib olib yurgan ekanim o'zimga. Shularning hammasidan deyarli xalos bo'lganman. Menga bitta gapingiz juda ham ta'sir qilgan. O'tmishdagi yoki umuman siz bilan bo'layotgan barcha vaziyatlar yoki voqealar bu siz uchun eng foydali va eng to'g'ri variant bo'lgan shu deganda qandaydir mana o'tmishni qo'yib yuborishni his qilganman. Va o'zimni yengil yashash juda oson, go'zal va shartsiz sevgini his qilganman. Talablarsiz sevgida, sevgi munosabatlarida yashash boshlangan. Aynan men yillab kutgan mehr, muhabbat, sevgi, turmush o'rtog'imdan kutgan e'tiborni, ruxsat berishini o'rganish orqali, o'zimga va boshqalarga ruxsat berishini o'rganish orqali his qila boshlaganman. Ruxsat berishni his qilganimdagina hayotimga kirib kelgan. Va bu yozda bir kunlik o'tgan professionallarga o'tgan darsingizda qatnashib qoldim. Shunda shu darsga qatnashgandan keyin men gruppavoy onlayn darsimni tashkil qildim. Ungacha men gruppavoy darsga o'tmasdim. Faqatgina konsultatsiya o'tib turgandim. Biz darsingizdan keyin Zoom orqali gruppavoy dars o'ta boshladim. Hozirgi kunda retrit o'tkazish san'ati kursida ishtirok etyapman. Bunda ham natijalar zo'r. Juda ham menga yoqgan narsa o'sha qurollarni berganingizda ishlatganimda yengillikni his qildim juda ham. Va sizni ta'sir kuchingizni, sizni xuddi energiyangizni, sevgingizni o'sha dars jarayonida shular bilan oson o'tganday juda ham yengillikni his qildim. Va men eng katta o'zimga olgan narsam sizni treninglaringizdan inson hech qachon to'xtab qolish kerak emas. Men shu narsani men o'zimni kuzatganda shuni his qilyapman. Menda kundan kun oldinga siljish faoliyatimda ham, oilamizdagilarga ham bu hattoki ta'sir qilyapti. Men o'zgargan sari ular ham o'zgarib ketyapti.